Assalomu alaykum, obunachilar. Bugun oxirgi kunim edi. Ertaga ham video qo'yaman. U videoga ko'proq obuna kutaman. Kim ko'proq obuna bosib qo'yinglar. Men axir yoz oxirigacha 100 mingta bo'lmoqchiman. Bilasizlar, nechka qo'yganimni, tezroq bo'linglar. Agar kim meni haqiqiy obunachim bo'lsa, o'sha obuna bo'lsin. Iltimos, obuna bo'linglar. Ertaga men kulgili video qo'yaman. O'sha videoga 15 mingta, 15 mingta layk kutib qolaman sizlardan. Obunachilar, haqiqiy obunachi bo'lsalar, shu videoni ko'ringlar. Obunachilar, давай bosinglar, internetni qilmanglar. Bos, obunachilar, bosinglar. Men axir 100 mingta bo'lmoqchiman. Tez tez bo'laylik. Tez tez bo'lmasak, hozir keyingi kanallarimga obuna bo'lib qo'yinglar. Bilasizlar, o'zi bu pastki chiziqcha 2017 kanallarim nomlari. Shu kanallarga obuna bo'lib qo'yinglar. Faqat menikiga obuna bo'linglar. Tan o'ta boshqa kanallar ham bor, ularga obuna bo'lib o'tirmanglar. Chunki u kanallarda video qo'yilmaydi. Lekin просто ochib qo'yilganda egasi просто ochib qo'yilgan. Obuna bosib qo'yinglar. Negerlik qilmanglar. Neger agar kim obuna bo'lmasa, o'sha neger.